Assalomu alaykum. So'z, axborot, e'tiqod, fikr va g'oyalar erkinligi bu demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini qurishning asosiy shartidir. Yangilanayotgan konstitutsiyamizda bu boradagi tamoyillar maxsus normalardan mustahkamlab qo'yilmoqda. Bugungi suhbatimiz ayni mavzuda bo'lib o'tadi va studiyaga bir qator ekspertlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Studiyaga xush kelibsiz. Aytib o'tganimdek, so'z erkinligi, matbuot erkinligi, bu fikr erkinligi jamiyatda adolatni, oshkoralikni ta'minlovchi asosiy vositalardan biri hisoblanadi. Qaysi bir davlat aynan mana shu tamoyillarni, shu prinsiplarni mamlakatda ishlashini ta'minlab bera olsagina, shu o'zining ko'zlangan maqsadiga erisha oladi. Keling, avvalo O'zbekistonda bu boradagi vaziyat qanday? Shular haqida suhbatlashsak, dastlab Umid aka sizga yuzlansak, avvalambor aytish kerak, so'z, fikr erkinligi bu insonni ajralmas huquqlar hisoblanadi. Bu butun dunyo hamjamiyatida e'tirof etilgan, xuddi shu yo'nalishda hozirgacha ham masalan qonunchiligimizda asosan konstitutsiyamizda bu masalalar e'tirof etilgan. Lekin aytishimiz kerak, biz mana shu berilgan jamiyatga berilgan so'z va fikr erkinligidan amalda jamiyatimiz qanchalik foydalana olyapti? Mana shu huquqlardan to'laqonli foydalanish uchun yana qanday imkoniyatlar kerak degan masala bosh mavzuga chiqib qolgan edi. Mana oxirgi 5-4 yilda ichida xalqimiz uchun, umuman jamiyat uchun davlat idoralari ochildi. So'z, fikr erkinligi, o'zini qiziqtirgan masalasidagi muammoni qo'ya olish dadillik nuqtai nazaridan imkoniyatlar ochildi. Birinchi eng siyosiy jasorat, ochiqlik, oshkoralik, so'z erkinligi, fikr erkinligi degan masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Endi mana so'nggi paytdagi konstitutsiyaviy islohotlarimiz davomida bu g'oya, bu endi konstitutsiyamizni yangilanayotgan loyihasida kengaytirildi. Ya'ni ayrim vositalar, eng zarur vositalar ham aynan so'z va fikr erkinligiga, e'tiqod erkinligiga xizmat qilishi kerakligi va shu nuqtai nazardan aynan konstitutsiyada o'sha jahon internet axborot tarmog'idan foydalanishni davlat tomonidan kafolatlash degan g'oyaga alohida e'tibor qaratdi. Aslida 2011 yili Birlashgan Millatlar Tashkilotini, demak, alohida konvensiyasi bilan internetdan foydalanish insonni, demak, ajralmas huquqlardan biri sifatida e'tirof etilgan edi. Bu amaliyot ko'pgina Yevropa mamlakatlarini, demak, amaliyotida bor. Kundan kunga hayotimiz har bir jabhasi, jamiyatning har bir qatlamini, kundalik turmush tarzi aynan internet tarmog'i bilan bevosita bog'lanib qolyapti. Ya'ni davlat xizmatlari ham shu internet orqali, masofadan xizmat ko'rsatish ham internet orqali, savdo-sotiqlar ham internet orqali, hatto ta'lim olish, tibbiy sug'urtalash va hokazo boshqa masalalar, eng muhim masalalar aynan internet bilan bog'liq bo'lgani uchun ham 33 moddaga, demak, davlat jahon internet axborot tarmog'idan foydalanishlini kafolatlaydi degan mazmundagi alohida norma kiritilyapti. Avvalambor, agar Odiljon, agar e'tibor qiladigan bo'lsak, butun o'sha rivojlangan mamlakatlar taraqqiyotida so'z erkinligi masalasi, fikr erkinligi masalasi ustuvor vazifa sifatida qo'yiladi. Buni asosiy sababi bugun o'sha jamiyatda sodir bo'layotgan o'zgarishlar, islohotlar va ba'zi o'rinlarda o'sha ko'tarilayotgan muammolar nuqtai nazaridan uni ko'radigan birinchi o'rinda xalqni o'zi. Agar biz ommaviy axborot vositalari orqali o'sha erkinligi, so'z erkinligi masalalariga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha qachonki o'sha yerda fikr aytish imkoniyati kesilsa yoki to'xtatilsa, u boshqa joydan albatta portlab chiqadi. Jurnalistika taraqqiyoti, O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari, media taraqqiyotiga nazar tashlaydigan bo'lsak, keyingi 5-6 yillik taraqqiyot ommaviy axborot vositalari va jurnalistlar faoliyatida yangi davr boshlandi. Va bu davr xalqni o'zi, xalq bilan muloqot ko'rinishida paydo bo'ldi va bu muloqot bevosita, bu mana shu xalq bilan muloqotda asosiy vosita sifatida ommaviy axborot vositalari va jurnalistlar turdi. Biz agar ana shu imkoniyat o'sha davrga qadar ham e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha xalq bilan muloqot boshlanmasidan ilgari ham e'tibor qaradigan bo'lsak, fikr aytadiganlar soni bor edi. Ular hududda, mintaqada so'z erkinligi, fikr erkinligi bo'lmagani uchun o'sha ayrim xorijiy ommaviy axborot vositalari orqali o'zini fikrishga intilish bor edi, kuchli edi.
Ve halen ki 2017-18 yıllarda bu jarayon uzumuz diyen fikir aytishga imkoniyat maydoni paydo bo'ldi, media makon paydo bo'ldi. Ana shu media makonda xalqimiz o'z fikrini ana shu maydonni o'zida ayta boshladi. O'sha davrni e'tiborga oladigan bo'lsak, yildan yil kuchaydi. Portal faoliyati yo'lga qo'yildi. Ancha-muncha odamlarni muammosi yechildi va bu jarayon endi o'sha turli ko'rinishlarda yana namoyon bo'la boshladi. Va e'tibor beradigan bo'lsak, davlat ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda nodavlat ommaviy axborot vositalari orqali ham muammolarni olib chiqish masalasi kuchaydi va bu jarayon bugungi kunga kelib nafaqat o'sha anavi ommaviy axborot vositalarida, balki internet ommaviy axborot vositalariga ham ko'chdi. Internet ommaviy axborot vositalari sayt ko'rinishida bo'lishi mumkin, bevosita ijtimoiy tarmoqlarda ham namoyon bo'la boshladi. Chunki ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqimiz o'zini fikrini qayerdadir muammo bo'ladigan bo'lsa, o'sha muammoni bevosita o'zini Telegram kanalida, haliga Facebook tarmoqlari orqali video jurnalistika ko'rinishida namoyon qila boshladi. Bugun xalqimiz tarafidan aytiladigan, o'sha mustaqil jurnalistlar tarafidan aytiladigan va bevosita ommaviy axborot vositalari tomonidan aytiladigan fikr mulohazalarga javob berilyapti va o'rganilyapti va undan tashqari bu natija bo'lyapti va mana shu sohada aytilgan fikr mulohazalardan kelib chiqqan holda samaradorlik ham ko'zga tashlanyapti. Xuddi shu ma'noda aytishimiz mumkinki, o'sha so'z erkinligi, fikr erkinligi bo'lmagan jamiyatda bilingki orqaga qaytish kuzatiladi. Buni o'sha mamlakat rahbarining keyingi paytda o'sha hududlardagi o'sha ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni o'rganish chog'ida bot-bot tilga olinayotgan ham bejizga emas. Bugun biz so'z erkinligini xalqqa bermay turib, fikr erkinligiga bermay turib taraqqiyotga erisha olmasligimiz kunday ravshan bo'lib qoldi. Qaysiki jamiyatda o'sha muammolarga nisbatan o'sha muammoni yopish, to'sqinlik qilish, rad etish, to'xtatish kuzatilsa, bilingki u yerda taraqqiyot bo'lmaydi va shuning uchun ham bugun o'sha boshqaruv kadrlarini faoliyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, ommaviy axborot vositalariga, ijtimoiy tarmoqlarga, xalqqa javob bermaydigan rahbar ertaga uzoqqa borishi mumkin emas. Ko'pincha haliga biz o'sha yaratilgan, muammoni ko'targan jurnalistga nisbatan tazyiq holatlari ham ko'zga tashlandi. Vaholanki biz tazyiqqa uchratish bilan emas, balki o'sha ko'tarilgan muammoga yechim qidirish yo'li bilan bugun boshqaruv kadri o'zini o'tirgan joyini mustahkamlaydi va shart-sharoitdan kelib chiqqan holda haliga imkoniyat yaratadi. Xuddi shu ma'noda yangilanayotgan konstitutsiyaning bir qancha moddalari aynan mana shu so'z erkinligiga, fikrlash erkinligiga kabi o'sha ommaviy axborot vositalari bilan bog'liq jihatlarga bir alohida urg'u berilayotgani ham bejiz emas. Aslida bu jarayon allaqachon O'zbekistonda boshlangan. Faqat endilikda bu o'sha yangilanayotgan konstitutsiyada yanada mustahkamlanmoqda. Agar huquqiy amaliyotga e'tibor beriladigan bo'lsa, so'z va fikr erkinligi tendensiyasi mamlakatdagi ochiqlik va oshkoralikni pozitsiyasiga bog'liqda. Qanchalik ochiq, oshkora jamiyat, davlat tomonidan ochiqlik, oshkoralik masalalari qo'yilgan bo'lsa kun tartibiga, so'z va fikr erkinligi o'z-o'zidan rivojlanib boradi. Bu bir-biriga o'zaro bog'liq hodisa. Endi mana hozir Amir aka juda to'g'ri fikrda aytdilar. 5-6 yil ichida mana shu an'analar o'zini natijasini bera boshladi deb to'g'ri haqiqatni gapirdilar. Men buni ba'zi fakt raqamlar bilan ta'kidlamoqchi edim. 2015-2016 yillari respublikamizda 800 atrofida ommaviy axborot vositalari mavjud edi. Ro'yxatdan o'tgan veb-saytlar, ularning ichida axborot veb-saytlari juda kam edi. 100 ga bormas edi. Oradan 5 yil o'tib, o'sha 2017-2021 yillarda harakatlar strategiyasida tegishli masalalar ko'zda tutilgani va amaldagi qonunchiligimizda ba'zi masalalar yanada takomillashgani evaziga jamiyat o'zi chanqoq bo'lib turganini hisobiga ham so'z va fikr erkinligi borasidagi masalalar o'zini natijasini bera boshladi va 5 yil ichida ommaviy axborot vositalari umumiy soni 1200 oshib ketdi. Va veb-saytlarni o'zi ham 250 tadan oshdi. Undan uni ichida demak 50 dan ortig'i axborot tarqatish sohasiga yo'nalishga ixtisoslashgan veb-saytlar edi. Shu kungacha ham O'zbekistonda so'z va fikr erkinligi masalalari kun tartibida tushmaydigan alohida muhim masala sifatida qarab kelingan. Amaldagi konstitutsiyamizda ham bu masalalar e'tirof etilgan, lekin gap shundaki
qonunlarda aks etgan qoidalarni, normalarni hayotga tatbiq etish bilan bog'liq jasoratimiz, siyosatimiz bor. Mana shu qarz ikki qo'ldan chiqadi. Bu qonunlarda yoziladi, lekin uni amalga oshirish farmonlar, qarorlar, tegishli dasturlar bilan demak, qo'llab-quvvatlanadi. Aytmoqchimanki, oxirgi 5-6 yil ichida konstitutsiyamizda ko'zda tutilgan aynan so'z va fikr erkinligi bilan bog'liq siyosatimizni qo'llab-quvvatlovchi dasturlar qabul qilinishi shu sohada olib borilgan to'g'ri siyosatni natijasida mana shu darajaga keldik. Mutlaqo aytib o'tganingizdek, o'sha amaldagi konstitutsiyamizda ham o'sha so'z, e'tiqod erkinligi bilan bog'liq o'sha normalar qanday o'sha har kim o'sha ma'lumotni olish, tarqatish bilan bog'liq normalar bor edi. Bu o'sha amaldagi konstitutsiyamiz 29-chi moddasida edi. Ana endi bo'lsa o'sha yangilanayotgan konstitutsiyada bu 33-chi modda qilib yangi normalar bilan to'ldirilyapti. Habibulla aka, sizga yuzlansak, aynan nimalarga e'tibor qilinyapti? Ya'ni amaldagi konstitutsiyani eslab o'tdik hozir va yangi, ya'ni konstitutsiya bilan farqi nima bo'ladi va qanday normalar kiritilyapti? Albatta, hozirgi kundagi islohotlar faqatgina yurtimizni rivojlantirish va umuman kichkina-kichkina bo'lsa ham muammolarni xalqimizni o'zi ko'tarishga yordam berib, bu narsalarni yechimini topishga yordam bermoqda. Bu yerda bitta narsani e'tiborga olishimiz kerak. Hozirgi kunda ushbu konstitutsiya bilan nafaqat qulayliklar, balki har bitta fuqaroni o'zini ustida ko'proq ishlashi, ya'ni har bitta fuqaroni o'zini mas'uliyati oshirilyapti. Bu nima degani? Sababi hozirgi kunda so'z erkinligi, fikr erkinligi oldin ham bo'lgan, hozir ham mana aytganlardek ochiqlik siyosatidan keyin jurnalistika yaxshi rivojlandi debdilar. Bundan tashqari blogerlik ham keskin rivojlanib ketib qoldi. Ya'ni so'z va fikr erkinligi, umuman ma'lumot tarqatish deganda, ushbu jarayon ham rivojlangandan keyin bilamizki, har bitta fuqaroning o'zining shaxsiy sirlari bor, shaxsiy chegarasi bor. Va har bitta fuqaro o'zini so'z erkinligi o'sha boshqa fuqaroning erkinligi boshlangan joyda buniki to'xtaydi. Shu narsani inobatga olib, har bitta ma'lumotlar tarqatilgandan keyin u ma'lumotni qanchalik to'g'ri ekanligi, qanchalik bu ma'lumot tekshirilganligiga endi har bitta fuqaro o'zi mas'ul bo'lib, bu narsani ma'lumotlarni izlash, umuman tarqatishga kelganda, umuman to'g'ri ma'lumot tarqatilmayaptimi yoki xalq tilida aytganda fake ma'lumotlar tarqatilmayotganini, shu narsani juda ham katta mas'uliyatni o'zimizga olamiz, chunki ushbu tomondan xalq ham, umuman fuqarolar ham shu narsaga tayyor bo'lish kerak va ushbu jarayonga har bitta shaxs huquqiy jihatdan ham, siyosiy jihatdan ham yana ham keyingi etapga o'tishimiz kerak deb hisoblayman. 33-chi moddada belgilangan bu yerda 4 ta norma belgilanyapti, 4 ta qismlik. Birinchi, ikkinchi qismini bevosita birgalikda sharhlasak, aytilyaptiki, har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Ikkinchi qismda esa har kim istalgan axborotni izlash, olish va tarqatish huquqiga egaligi belgilanyapti. Bu yerda amaldagi konstitutsiyamizda ham 29-chi moddasida xuddi shunday jumlalar keltirilgan edi. Bu yerda hozir yangilik bormi? Jamiyatni ko'zoynagi bilan qaraganda, jamiyatni o'zida munosabatda yangilik bor. Mana shu konstitutsiyamizda qayd etib qo'yilgan normalarni amalda qanday qo'llash bo'yicha o'zini qiziqishlari, e'tibori, jamiyatning tashabbuskorligi, so'z va fikr erkinligiga bo'lgan chanqoqlikni nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, endi bundan buyon har xil jamiyatdagi illatlarga murosasiz bo'lishimiz kerakligi, O'zbekiston ochiq pragmatik siyosatda ekanligi, jamiyat tashabbuskor sifatida har bir inson o'zini shaxsiy fikriga, so'ziga, o'rniga ega bo'lishi kerakligi degan nuqtai nazardan jamiyat bir qadam, ikki qadam oldinga bemalol imkoniyati borligini to'laqonli yana ham anglab yetayotganida deb o'ylayman men. Aynan so'zlarda farq bo'lmasligi mumkin, lekin ana shu so'zlarni ma'nosini hazm qilishda va mana shu normalarni hayotga tatbiq etishda tashabbuskorlik tushunchalari paydo bo'lganda deb o'ylayman men. Hozir internetsiz hayotni tasavvur qilish qiyin. Buni ochiq tan olishimiz kerak. So'z erkinligini ta'minlashda internetning o'rni ham aynan mana shu 33-chi moddada belgilanyapti. Bu yangi norma, ikkita norma kiritilyapti. Xususan aytilyaptiki, davlat internet jahon axborot tarmog'idan foydalanishni ta'minlash uchun shart-sharoitlar yaratadi degan dastlabki norma kiritilyapti. Buni xalqona tilda tushuntirib bersak, tomoshabinlarga nimani nazarda tutadi bu? Yuqorida Umidjon aka bitta narsani aytib o'tdilar. O'zbekistonda 1200 dan ortiq rasmiy ommaviy axborot vositalari ro'yxatdan o'tgan. Endi bevosita agar bunda jarayonni kuzatadigan bo'lsak, qaysidir tuman gazetasi 200 nusxada chiqayotgan tuman gazetasi bor. 300 nusxada, 500 nusxada, 1000 nusxada chiqadigan tuman gazetasi bor. Vaholanki
Bugün internetga qo'yilayotgan bitta axborotni men e'tibor berib kuzatadigan bo'lsak, o'sha soniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 5000, 10000, 15000, 20000, 50000 gacha odamlar kuzatyapti. Tuman gazetasi rasman ro'yxatdan o'tgan, unda 200 ta obunasi, 300 ta obuna bor, lekin bu yerda uni 25-50 ming tagacha odam kuzatyapti. U yerda axborot tarqatilyapti. Amaldagi konstitutsiyada o'zi istagan axborot haqida gap ketyapti. Lekin hozir 33-chi moddada esa yangilanayotgan konstitutsiyada istalgan axborot haqida gap ketyapti. Demak, bu yerda loqayt bo'lmagan jamiyatni muammolarga befarq bo'lmagan odamlar o'sha istalgan o'sha jamiyat manfaatlariga xizmat qiluvchi axborotni tarqatish huquqi borligi ta'kidlanyapti va bugun internet jahon axborot tarmog'idan foydalanishni ta'minlash uchun davlatni shart-sharoit yaratishi bu sharoit ancha ilgari boshlangan. Telegram kanallarini o'sha minglab obunachilari bor. O'sha obunachilarga o'sha axborotni yetkazyapti. Endi aynan O'zbekistonda agar dunyo miqyosida bu jarayon ancha ilgari boshlangan, misol uchun bizda ham bu jarayon bor, lekin o'sha keyingi davr e'tibor qiladigan bo'lsak, internetning tezligi masalasi O'zbekistonda biroz muammo bo'lib kelgan holatlar bo'lgan. Mana endi sekin-sekin vazirlik hozir bu narsaga alohida e'tibor qaratyapti, internetni tezlashtirish va axborot oqimini ham tezlashtirish. Nazariyada informatsion deprivatsiya degan tushuncha bor. Ya'ni axborot tashnaligi, axborot ochligi. Qayerdadir auditoriya tashnaligi, ochligi qondirilmasa ekan, u boshqa joydan axborot izlashni boshlaydi. U axborot aynan bizni manfaatlar nuqtai nazaridan emas, xorij ommaviy axborot vositalarini, ba'zi ommaviy axborot vositalarini o'sha o'z manfaatdan kelib chiqqan holda masalaga noxolis yondashuvlarini biz auditoriya qabul qilishni boshlaydi. O'sha uchun ham O'zbekistonda davlat internet uchun imkoniyat yaratayotgani shart-sharoit, uni tezligi ham bor buning ichida. Uni o'sha xizmat ko'rsatishi ham oshib bormoqda turli sohalarda. Nafaqat axborot berish, balki o'sha savdo qilish nuqtai nazaridan turli dam olish vositasi sifatida ham namoyon bo'lyapti. Bu ommaviy madaniyatga ham borib taqaladi. Sababi biz internetda o'sha o'zimizni kontentni yaratmasak ham biz auditoriya xorij kontentiga murojaat qiladi. O'zbek Wikipediyasi Markaziy Osiyoda birinchi o'ringa ko'tarildi. Qo'yilgan maqolalar soni bo'yicha. Demak, o'sha maqollar soni o'quvchilari ko'payadi uni shu orqali. Va holanki bundan 2 yil oldin biz haliga o'zbek tilidagi kontent deyarli yo'q edi. Demak, bu ham o'sha internetdan davlatni o'sha internetga yaratgan shart-sharoitlarini o'sha mustahkamlab mana shu normada ko'rsatib qo'yilayotganidan dalolat. Jahon internet axborot tarmog'idan foydalanish darajasi qonunchilikda belgilangan amaliyotdagi masalalar va boshqa masalalarni demak umumlashgan holda amaldagi bizi bugungi kundagi hayotimizdagi holat bilan taqqoslab bordik-da. Normani shakllantirish jarayonida o'rganib bordik. Mana shu o'rganishlar jarayonida juda ko'p masalalarga oydinlik kiritildi. Hozir butun dunyo axborot almashish davrida yashayapti. Bevosita hamma masalalar qaysi soha yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar bevosita masofadan turib, demak, axborot almashish, mablag'ni kirim qilish yoki mablag' yuborish, undan tashqari hujjatlar aylantirish va juda ko'plab masalalarda internet asosiy vosita sifatida chiqdi. So'z va fikr erkinligini rivojlanish an'analari jamiyatda shakllanayotgan ochiqlik va oshkoralik siyosati bilan qanchalik bog'liqligini aytdik. Endi boshqa barcha islohotlarimiz davlatni rivojlantirish tarmoqlari bo'yicha sanoat, iqtisodiyot, sog'liqni saqlash, ta'lim boshqa-boshqa sohalar hammasi aynan internetning qanchalik darajada ta'minlanganligi va uning ko'lami bilan bevosita bog'liq bo'lib qolyapti. Ya'ni davlat xizmatlari shu bilan bog'liq. Ta'lim olishimiz masofadan shu bilan bog'liq. Xizmatlar olish yoki xizmatlar ko'rsatish sohasini rivojlantirish masalalari bevosita internet tarmog'i bilan bog'liq. Endi biz mana raqamlashtirish siyosatini olib boryapmiz. Bu raqamlashtirish dunyo endi shu amaliyot bilan yashaydi. Bundan buyon hamma masala raqamlashadi. Iqtisodiyotdan tortib, demak, xizmat ko'rsatish sohalarigacha raqamlashadi. Demak, raqamlashtirishni vositasi ham internet tarmog'i bo'lyapti. Raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana o'sha tahlillar jarayonida 2015-16 yillarda O'zbekistonda internet foydalanuvchilar soni 12 million 100 ming atrofida bo'lgan ekan. 2022 yil oxiriga kelib, 2023 boshigacha bu raqam 32 millionga chiqdi.
Ya ki bu mesela o'sha O'zbekiston Respublikasi hududunu internet tarmog'i bilan ta'minlanış derecesi 2015 yıl oxirida 2016 yıllarda 28% atrofida bo'lgan. 2023 yılda başlığı bu rakam 95% təşkil etdi. Xabarlarga sizga yuzlanmoqchiman. Boya siz bloggerlikni esladingiz. Shuna kelib chiqib aytmoqchiman. Aynan 33-chi moddaning 4-chi qismida aynan o'sha internetdan o'sha axborot tarqatishda qaysi hollarda mumkin, qaysi hollarda mumkin emas, bunga tegishli javobgarlik ham belgilanyapti. Aynan qanday tartib bular? Albatta, bu erkinlik ketidan barbiga ham mas'uliyat yotadi. Va ma'lum bir shu aytganingizdek, 4-chi normasida bu narsa belgilab o'tilganki, ijtimoiy sohaga yoki qaysidir insonning sog'lig'iga yoki davlat siriga daxldor bo'ladigan ma'lumotlarni agar oshkora qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bu ma'lumotlar hammasi cheklanishi kerak. Albatta, bu nafaqat ma'lumotlarni sir saqlanishda emas, balki tinchlikni ta'minlash uchun ham bu narsa juda ham kerak bo'ladi. İnternetin cheklash deganda ko'p onini o'qiganlar, shu bloggerlar deb aytdim, bekorga emas. Bu narsani internet cheklovi bizani ishimiz to'xtatib qo'yadi. İnternet cheklanar ekan, internetni ishlata olmay qolar ekanman degan fikrlarga borib qolishmoqda. Lekin bu internetin cheklovi deganda o'sha aynan qaysidir yo'nalishlarda, qaysidir ongni buzadigan veb sahifalar bor. İnternet deganda bu nafaqat O'zbekiston hududida, balki internet tarmog'ida butun jahon faoliyat olib boradi. Boyaga aytilgan jurnalistika, umuman blogerlik sohasi hozirgi kunda nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda rivojlanib bo'lgan soha bo'lib, oddiy qilib aytganda avvallari internet tezligimiz haqiqatdan past bo'lganligi uchun hamma resurslardan, hamma servislardan to'laqonli foydalana olmaganmiz. Oddiy qilib aytganda shu YouTube tarmog'i bor yoki boshqa tarmoqlar bor. Umuman hozirgi kunda bu narsani dars berishda, umuman ma'lum bir yo'nalishlarda yig'ilishlar o'tkazishda ham foydalanib kelmoqdamiz. Ushbu ma'lumotlarni ochiqlik, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri internetga bu narsani YouTube'dan yoki boshqa Facebook rasmiy sahifalardan bu narsalarni ommaga berilmoqda. Oldinlari internet pastligidan bu narsani to'g'ridan-to'g'ri ko'ra olmaganmiz va foydalanish darajasi ham juda ham past bo'lgan. Boyaga aytilgan 32 million ham bekorga emas, sababi internetdan foydalangandan keyin internetdan hozir foydalanish shunchalik osonki, har kuni o'zingiz aytdingiz, ma'lumotlarni olishda umuman maishiy o'zimizni ehtiyojlarimizni ham aynan internet orqali qondirib bormoqdamiz. Maishiy yagona darcha xizmatlari, umuman insonlarimizni, fuqarolarni yengilliklari ham aynan shu internet yordamida amalga oshirilmoqda. Lekin ma'lumotlarni o'sha kerak, kerakmasligini baribirga ham shu ma'lum bir sudni hukmiga ko'ra yoki qonunchilikda belgilangan normalarga ko'ra bu narsalar cheklanmoqda va bu narsa kerak deb hisoblayman. Lekin shu blogerlarimizga shu aytmoqchi bo'lganim, internetdan cheklov deganda internetni o'chirib qo'yish emas, ma'lum bir faoliyat turlariga cheklanishlar baribir ham bo'ladi degan ma'noda kelyapti bu narsa. Blogerlik faoliyati bu dunyoda bor bo'lgan, lekin qisman u tarixga aylanyapti. Sababi hozir ularni o'rnini bugun o'sha O'zbekistonda ham blogerlar ikkiga bo'linadi. O'sha haqiqiy jurnalistlar darajasida, jurnalistlardan ham o'tkir bo'lgan blogerlarimiz bor. Biz uni e'tirof etamiz. O'sha uchun ham xorijda blogerlarning ko'pchiligi o'zini mustaqil jurnalist sifatida e'tirof etadi. Demak, O'zbekistonda biror bir ommaviy axborot vositasida ishlamaydigan mustaqil jurnalistlar bor. Chet elda bu rivojlangan. Endi bevosita mana shu 33-chi moddani 4-chi normasiga siz aytgan fikr mulohazalardan kelib chiqqan holda bitta narsaga e'tibor qaratish xohlardim. Yaqinda katta bir ommaviy axborot vositasi o'sha bitta kasallik haqida axborot tarqatdi. Onkologik kasalliklar haqida axborot tarqatildi. Ana shu axborot bir muddat o'tgandan keyin fake ekanligi ma'lum bo'ldi. Ungacha aholini aynan shu kasallikka chalingan qatlamni ruhiy holatini tasavvur qilavering. Oldin ishonch paydo bo'ldi. Ishonch paydo bo'lgandan keyin, u axborot fake bo'lgandan keyin u bosimni kuchaygani, bilaman, bu kasallikni boshida o'tkazgan odamlarda bosim kuchaygandan keyin undagi organizmda yana susayish boshlanadi. Albatta, organizmda ma'lum ma'noda salomatlik nuqtai nazaridan minusga ketish holatlari kuzatiladi. Aynan shu kasallikka chalinganlar, ularda umid uyg'ondi va umid so'ndi, kasallik avj olishi kuchaydi. O'sha uchun har birta berilayotgan axborotning orqasida o'sha nafaqat axborot tarqatayotgan odamni
haligi mas'uliyati birinchi o'rinda turish kerak. Aksariyat holatlarda bugun axborot tarqatayotganlarimizda aynan mana shu mas'uliyat masalasi orqa planga qolib ketayotgan hollari bor. Mana bu yerda cheklash aynan shu masalalarga, xalqni sog'ligiga, o'sha bizani ijtimoiy umumiy axloqimizga, ommaviy madaniyat nuqtai nazaridan va shaxsiy huquq erkinliklarimizga, umuman xavfsizlik bilan bog'liq, davlat siri bilan bog'liq jihatlarni yoritayotganda hushyor bo'lish kerakligi va mas'uliyat bilan yondashish kerakligi haqida bu normada gap ketyapti. Ana shu norma dunyoni deyarli barcha o'sha o'rganilgan konstitutsiyalarda bu modda mavjud. Bu norma kiritilgan. Bugun o'sha axborot tarqatayotgan ular tarqatish huquqi berilyapti. Lekin o'sha bizani umumiy xavfsizlik bilan va yuqorida ta'kidlangan jihatlar bilan ularga albatta ikki karra e'tiborli bo'lish haqida bu yerda gap boryapti. Mana shu jarayonlar, hozirgi jarayonlar, bu tabiiy jarayonlar. Ochiqlik, so'z erkinligi, fikr erkinligi bilan bog'liq masalalar, mana shu internetni hayotimizga kirib borishidagi o'zini, demak, evrilish jarayonidagi bu tabiiy jarayon. Mana huquqni takomillashtirish sohasi, jamiyatdagi holatlar, blogerlik sohasini vujudga kelishi, mustaqil jurnalist sifatida shakllanishi yoki rasmiy jurnalistikani qandaydir to'siqlarga, muammolarga duch kelayotganligi bu hammasi tabiiy jarayonlar deb qabul qilishimiz kerak. Mana shu bosqichni bosib o'tishimiz kerak bir muddat. Eng muhimi qonunda ko'rsatilgan masalalarni to'g'ri talqin etish va ko'rsatilgan, qayd etilgan normalardagi huquqlarni to'laqonli hayotga tatbiq etish masalasiga alohida e'tibor qaratish. Bu amaliyot butun dunyoda bor, rivojlangan va rivojlanayotgan mamlakatlarning konstitutsiyalarida ham bor. Masala birinchidan, ikkinchidan mana qonunga muvofiq degani konstitutsiyamiz demak to'g'ridan-to'g'ri amal qiladigan hujjat sifatida hozir maydonga kirib kelyapti. Bu safar shu bilan birga sohani so'z erkinligi, axborot sohasi bilan bog'liq qonunlarimiz bor. Amalda o'sha qonunlarimizda shaxsning, jamiyatning va davlatning axborot borasidagi xavfsizligi masalalari keltirib o'tilgan. Agar har qanday izlanayotgan, tarqatilayotgan, olinishi so'ralayotgan axborot shaxs, jamiyat, davlatning manfaatlariga zid bo'lsa, unda bu har qanday urinish cheklanadi. Bu butun amaliyotda bor masala. Internetni yana ham kengaytirish hisobiga o'ziga yarasha ba'zi bir muammolar kelib chiqadi. Bu internetda demak, yaxshi ham bor, yomon ham bor degan mazmunda savol qo'yapsiz va yoshlarimiz umuman jamiyatni ongiga salbiy ta'sir etadigan axborotlardan himoyalanish uchun endi nima qilinish kerak deb o'ylaysiz degan savol beryapsiz. Men o'ylaymanki, birinchi navbatda jamiyatimizda axborotdan foydalanish madaniyatini o'rgatishimiz kerak. Shakllantirishimiz kerak, biz ko'maklashishimiz kerakki, ayniqsa yosh avlodga qaysi axborot to'g'ri yoki qaysi axborot to'g'riligini qanday tekshiriladi? Qaysi axborotni tarqatish shaxsiy huquqqa, demak, daxl qiladi? Qaysi axborot, demak, jamiyatni, demak, ongiga salbiy ruhiy ta'sir etadi degan masalalarda, demak, biz o'rgatishimiz kerak. Taraqqiyot strategiyamizda ham, tegishli dasturlarimizda ham bor masala. Asta-sekin huquqiy jihatdan jamiyatni axborotlardan to'g'ri foydalanish madaniyatini shakllantirish bo'yicha o'ziga yarasha mana birinchi navbatda ilmiy ishlanmalar. Mana bu hozirgi ta'lim sohasini alohida rivojlantirish bo'yicha so'nggi siyosatimizdan kelib chiqib, ta'limni boshlang'ich va o'rta bo'g'inida axborot sohasi bilan bog'liq masalalarni fan sifatida, demak, yana ham kengaytirish. Bundan tashqari o'zimizdan yetishib chiqayotgan mana oliy ta'lim muassasalaridagi bitiruvchilarni xorijiy ilg'or kompaniyalarda tajriba almashishga endi dunyo ochildi. O'zbekiston ochiq. Mana prezidentimiz ham necha marta aytdi. O'zbekiston ochiq, internet ochiq, biz orqaga qaytmaymiz. Jurnalistlar, blogerlar, sizlar mani yordamchimsizlar. Bir necha bor bu masalalar aytildi. Ochiqlik, oshkoralik, so'z erkinligi, fikr bu masalalar endi to'xtamaydi. Biz bu jarayonga, demak, yetib olishimiz kerak. Buning uchun biz ma'lumot bilan qurollanishimiz kerak.
o'sha axborot siyosatini takomillashtirishga oid barcha imkoniyatlarimizni ishga sola bilishimiz kerak. Insonni demak o'zini intellektual demak fikrlashida avvalambor ana shu voqea hozirgi predmetga bo'lgan munosabatini to'g'ri shakllantirib olsak, men o'ylaymanki, qo'yilayotgan normalar hayotda o'zini ifodasini aks ettiradi. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, bugun jamiyatda axborot tarqatuvchilar tomonidan ziddiyatli holatlarga ro'baro keladigan joylar ham bordi. Axborot tarqatish borasida qaysi rahbar bilan bog'liq bo'lishi mumkin, o'sha mustaqil jurnalist yoki blogerlar tomonidan 90% holatda kamchilik o'sha axborot tarqatayotgan odamlarda bo'lib qolyapti. Nima uchun? Chunki biz professional jurnalist tayyorlash uchun, mana Odiljon siz ham jurnalistika fakultetida tahsil olgansiz, diplomatik san'ati, kasb etikasi va kasb huquqi jurnalistika huquqi o'qitiladi, o'rgatiladi. Va burç va majburiyatlar ham beriladi. Bugun aynan mana shu ziddiyatli holatlar yuzaga kelayotganda aynan ana shu uchta sohadan xabardor emaslik ortidan paydo bo'lyapti. Va yana bir tarafi biz butun dunyo markazlarida o'sha media ta'lim o'qitiladi. Butun dunyoda bor. Media savodxonlik ko'rinishida, media ta'lim ko'rinishida. Bugun o'sha yuqori tashkilotlar tashabbusi bilan, keyin bevosita o'sha oliy o'quv yurtlarini, o'sha mas'ul jurnalistik fakultetlari professor o'qituvchilari o'sha ilmiy konferensiyalarda bergan tashabbuslarga asosan O'zbekistonda media savodxonlik o'qitish bo'yicha alohida dastur ishlab chiqilgan, programma ishlab chiqilgan. Hozir bu programma oliy o'quv yurtlariga va qisman maktablarga, maktabgacha ta'lim muassasalarga yetib borishi ko'zda tutilgan. Toki mediani anglash, mediani tushunish, media savodxonlik kuchaymas ekan, o'sha siz aytayotgan mana bu o'sha 4-chi normada keltirilgan holatlar paydo bo'laveradi. O'sha har bitta odam jamiyatda o'sha media savodxonlikni bosqichdan o'tish kerak. Rahbardan tortib o'sha pastga bolagacha. Hattoki haligi multfilmda ham bugun tushunish haligi ko'nikmasi bolada paydo qilinishi kerak. Bola nimani ko'rsa, xuddi shu narsani shundayligicha qabul qiladi. O'sha uchun ham bugun media ta'lim o'qitishni kun tartibiga qo'ygan holda hamma rahbar kadr o'sha mediani toki tushunmas ekan, pastki qatlamda mediani tushunmas ekan, taraqqiyotga erishib bo'lmaydi. Va bu masala to'g'ri qo'yilyapti va 4-chi normada aytilgan fikr mulohazalarining aksariyati ana shu media savodxonlikka borib taqaladi. Albatta, davlat internet beryapti, so'z erkinligi, fikr erkinligini taqdim etyapti, shu bilan birga mas'uliyatni ham beryapti. Demak, tarqatyapsanmi axborot, unga javobgarligini ol. Ya'ni mas'uliyat bilan qil, o'sha qonun doirasidan chetga chiqma, tarqatsin. Sen bemalol o'sha faoliyat yuritishing mumkin bo'lgan. Shu narsani aytmoqchi edimki, shu bola to'g'risida gap boshladingiz. Ya'ni jamiyat bu kim? Jamiyat bu biz, oilamiz. Oiladan keyin shu hamma jamiyat shu oilalardan tashkil topgan bo'ladi. Shuning uchun men bitta qo'shimcha qilardimki, ya'ni oilamizdagi har bitta farzandimizdan boshlaydigan bo'lsak, bog'cha bolasi bemalol internetga kirib, o'ziga kerak bo'lgan ma'lumotni hozirgi kunda ola oladi. Chunki internetimiz hozirgi kunda rivojlanib ketgan, telefonlar bor, buvisidan, dodasidan oladi, bemalol o'tirib internetga kira oladi. Shuning uchun shu yoshligidan turib, agar qanaqa ma'lumotni qayerdan olib, nimaga to'g'ri qarash kerak-yu, yoki qaysi ma'lumotni ochish kerakmasligini yoshligidan agar bu narsani aytib, o'sha yoshligidan tarbiyalab boradigan bo'lsak, menimcha ushbu qo'yilayotgan natijalarga erishamiz, sababi boyiga aytilgan blogerlik yoki fake ma'lumotlar tarqatilishida hozirgi kunda maktabni hattoki maktabga chiqmagan bolalar ham ma'lumotni tarqatib olish imkoniyati bor. Chunki bitta guruh bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir ijtimoiy tarmoqda 2 yoki 3 ta odamdan tashkil topgan guruh ham bitta jamoa hisoblanadi va ma'lumotni o'sha yerga fake ma'lumot ketadigan bo'lsa, fake ma'lumotlar tarqatib ketishiga olib keladi. Shuning uchun yoshlikdan shu aynan boyiga aytilgan multfilmlardan umuman o'zimiz kontentni to'g'ri berib shu ma'lumotlarni yoshligidan shu bog'chadan turib to'g'ri ma'lumot bilan har bitta fuqaroni ta'minlab qo'yadigan bo'lsak, ularda ehtiyoj bo'lmaydi. Ming siz uni yopib qo'ying, proxy serverlar bor yoki VPNlar bor, bemalol istalgan veb-saytga kirish mumkin. Hozirgi kunda texnologiyalar shunchalik rivojlanganki, bu narsani bemalol olish mumkin. Shuning uchun cheklash kerak, lekin cheklaganimizda ongini agar to'g'ilab qo'yadigan bo'lsak, har bitta farzandimizda umuman jamiyatimiz shu narsaga agar shunga tayyor bo'ladigan bo'lsa, menimcha faqat og'ovga ketib, faqat rivojlanish bo'ladi. Ong bilan anglab yetish kerak masalan. Har bittasi kattadan kichikgacha. Lekin bu yerda yana bir masala bor. Sifatli, milliy kontent ham
yaratış kerak bo'ladi ki bu yerda ya'ni ijtimoiy tarmoqda juda ko'p ma'lumot, juda ko'p o'sha sifatli, sifatsiz fake xabarlar. Ana shunda biz o'sha ya'ni iste'molchini deb oladigan bo'lsak, internet foydalanuvchi unga o'sha sifatli, haqqoniy ma'lumot berish ham kerak bo'ladi. Ya'ni o'ringa-o'rin biror mahsulot taqdim qilishimiz kerak. Suhbatimiz avvalda eslab o'tganingizdek, o'sha Wikipedia'dagi bir ma'lumotlar bazasini aytingiz, ammo buni ko'paytirishimiz kerak. Shu milliy mahsulotlarimizni, aynan bizni shu ma'naviyatimizga to'g'ri keladigan, ma'rifatimizga to'g'ri keladigan mahsulotlarni ham yaratishimiz kerak. Bu menimcha navbatdagi dasturimizga mavzu bo'ladi. Bugungi suhbat uchun bergan ma'lumotlaringiz, fikrlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz esa siz bilan xayrlashamiz. Dasturlarimiz esa davom etadi. Salomat bo'ling.